Voy bola, qo'ymaganini qara. Gazchilar qo'yib qo'ygan joyini qaranglar. Seni olaymi, mashina olaymi? O'chilmoqda, o'chilmoqda. Yo'q, gap yo'q. Yonib qolib ketdi, mazgi bitta. Serios. Ha, bitta ochiq qolib ketibdi. Bola. Mana do'stimiz akkumulyator o'tirib qolgan Gentrani sim bilan ochib tashladi. Paputida. Papuchi. Mana nima bu? Nima bitta yotdi? Voy bola, qo'ymaganini qara. Gazchilar qo'yib qo'ygan joyini qaranglar. Joyiga qo'ymaganini qara. Avtomobillar перекрытие yo boosterimiz qolib ketgan. Shu paytda emaslik paputi ochib beramiz. Olgandir zaryad. Bismillah. Bo'ldi, uzamiz. Degani yo'q. O'shaning uchun har doim zapravkadan chiqdingmi, qarab qo'ygan kapot yopib qo'ysa.